Buni kim prokuratura so'ramasa, ichki ishlar so'ramasa kim so'raydi? Kimgadir murojaat qilishimiz kerak-ku, to'g'rimi? Biz 2025 ga aldanyapmiz apa. Ha, siz 25, men 24. Kimdir 22 aldanib kelyapti ular. Lekin nima buni to'xtatmayapti? Sud Nima uchun? Ana shu bizlarni tinglaydigan odam prokuraturaga keldik, mana tinglamayapti. Chiqaringlar, videoga olinglar, YouTube'ga chiqaringlar, BBC'ga chiqaringlar. so'rasin kimdir. So'rasin kimdir, xalqni so'rash bor-ku. Bo'lmasa borsin. Qo'limdan kelmaydi deb yozib bersin prokuratura. Qo'limdan kelmaydi deb yozib bersin Ichki ishlar vazirligi. Ayol holingizga shuncha kelyapsiz, o'zingiz uchun harakat qiling. Albatta, Nima kim biz uchun nima uchun men o'g'irlik qilmasdan turib birovga pulimni berib qo'yaman? Bular o'g'irlarni o'tirib oylik oladida o'g'irlarni nima qilmaydi? Nima uchun? Xalq o'zini ayblab qo'yish. Ha, faqat xalq men sizdan siz pul to'labmidingiz? Men sizni majburlabmidim deb aytadi. Yo'q, bular otangga bu, onangga bu qilibdi. Faqat onangga bu, otangga bu, faqat xalqni dardini eshitmabdi. Eng asosiy gap, qarang, biz bankka pul to'layapmiz-ku. Bu Chappa qaramagilar bu yoqqa yoniga. oladi-ku shuni. Yoniga o'tdigilasizlar. Ha, nalog to'laydi, bank Soliq hisobida pul bor. to'laydi. Yana hozir biza borib so'rasak, uni hisobida puli yo'q deydi. Qayerga ketadi? Kimga Qonuniy murojaat tekshirish kerak. Mana qarang-da. Albatta, qonuniy o'sha narsa tekshirilmaganligi uchun o'sha jabrlanuvchilar mingdan ziyodga oshib Hozir ketgan. kim aytdi? Bizlar borsak, bizada aybdor deydi. Ular tekshirmasa qonuniy. Bankka shuncha hisob raqamga pul tushyapti. Sizni hisob raqamingizga hozir 1 milliard pul tushsa, shu kun bosa olib ketadi. Albatta, sizni hisob raqamingiz siz men o'sha Abdumanop sizdan qanchadir bank bo'lgan bo'lsangiz, siz qanchadir foyda ko'ryaptiki, siz Abdumanop bilan ish qilyapsiz. Siz borsangiz, bankdagi opalarim taniydi. Keldingmi deydi, bir-biri bilan qabul qiladi. Albatta. imzoladi. Ha? Bizlar borsak, ochiladi ol, chek ol, qog'oz ol deydi, lekin ular borsa bezovchilar biznesga kirgizib, pulni tarsa olib qoladi, bo'ldi. Xuddi shunaqa bo'lyapti-da. O'zani gaplashib olgan odami bo'ladi. 4 ta stol bo'lsa, o'shani bittasiga o'tkazadi. Boshqasiga o'tiraman desangiz, yo'q, biz faqat mashina bilan anaqa qilamiz, shutga o'tirajon deydi. Qayergadir borib hozir o'sha bizni asosiy Mana bizni oddiy savolimizga xalq javob bersin. qanaqa yo'l tutishini bilmay sarson sargardon. Mana har biri mana ichi to'la dardi to'la. Hech kim o'ynagani kelmagan. Masalan, mana bu yerga yigit necha pul bilan keldingiz yergacha? Hozir turizmdan hali abed qilganmiz, ertalabdan beri kelib o'tirib, Qashqadaryodan Toshkentga. Kechqurungi abetingiz bilan kelgan, to'g'rimi? Kechqurun yegan 9 ovqatimiz. oydan beri kutyapmiz. Yana maktabni bitirib Dilbara o'qishga kirmaganmiz opa. Shu ishlab, g'ishtotda ishlab, pullida ishlab, odamlar ishini qilib, bironta mashina olib, taksichilik qilib, otamga, onamga foydam deysa, erta uylanishimga yordam bo'lsin deb o'zimiz uchun harakat qilyapmiz opa. Lekin bunday ahvolda aldanib o'tiribmiz. Kim himoya qiladi? Bir o'qigan bo'lsa ekan, bir oliy ma'lumotli bo'lsa ekan, ha davlatdan oyligimizni oldida desak. 1000 so'mdan 2000 dan yig'ib, o'shani qilganmiz. O'ziga to'nkab. Hozir ham mana kaltak o'ziga kelib tegayotganligi uchun qochyapti. To'g'rimi? Nima uchun prokuratura unga litsenziya, prokuratura ruxsat berib qo'yadi. 1 yil aldaganda ruxsat beradi, 2 yil aldaganda ruxsat beradi. 3 yil, 4 yildan beri milliondan, mingdan ortiq odamni aldab kelyapti. Nima uchun ularga jazo yo'q-da? Biz oddiy odamlar shunday qolamiz. Hozir endi bo'lmasam anaqaga boramiz vazirga. Vazirga Mana borib hozir o'sha gapirilayotgan gapni aytilishi bosh kerak. qotgan Prokuraturaga xalq bordik, ishimiz mana bo'lmaydi. Ichki ishlar kutinglar, hamma kutinglar. Biz qachongacha kutamiz? Yillab kutyapti odamlar, yillab. mana sodda xalqda allaganini oqibatiga mana birov dod deyapti. Mana bu yosh avlodchi. Mana bu bola chaqa. aytadi-da opa. Nima bizlar mana xalqimiz-ku, bizlar egamiz prezident. To'g'ri, hamma dardini tushunmasligi mumkindir. Lekin 1,5 million, 1,5 ming odamni dardini eshitmasa eshitlar. Nechta bachangiz bor? Bizlar yo'q, Hali uylanmagan bu. Lekin bir muammo qilsak otamizga deb aytadi. Necha yosh akadingiz? Hozir 20 yosh. Uylanadigan pulda Abdumandan berib o'tiramiz, opa. Mana bachaginingna mehnatdagi xonova yutib o'qishlarga kira olmay, shu pulini bor pulini yig'ib mana oila tebratish uchun bu kambag'allikdan bir nishonadir. Gapiring aka. Mashinani sotib Sal to'layverganman. keyinroqqa turing. Yaqinroq turamiz, uzoqroq turaymi? Ha, bo'yli gapiring. Bo'ldi. Chiqarmoqchimisiz? Ha, YouTube'ga chiqaraman, gapiring. Shu to'layvergancha arena avtoga to'lagan. O'shanga prezidentga murojaat qilmoqchiman, o'shani undirib berishlariga. O'sha eski mashinani sotib to'layverganman o'shanga.
kira qilib kun ko'rardim-da. Hozir necha pul qarzga botib ketdingiz? Hozir почти 100 dan oshib ketyapti. Qarzingiz shunchaga borib qolgan, 100 milliondan oshiq. Davlatdan kredit olganingiz bilan Hozir buni to'lay olmayapman hozir. Faqat kira kelib Ra'no. Siz ham shu jabrdiydalardan bittasimiz? Akam orqasidan kelganmiz. Gapiring. Har kelib ketishi 500 ming 600 ming bo'lyapti Buxoroda. Shunga o'zim Toshkentda edim. O'zim kelib akam o'rnida ko'ryapti, natija qimirlamayapti, hech kim eshitmayapti. Akangiz boymi, mashinalar bormi yana? O'zi ham pulini mashinalarni sotib turgan shu ishni. Ekskavatorga pul to'lagan. Ularning shekilli. Necha pul to'lagansiz? Gapiring aka. 114 milyon. Aynagingizni oling. Dabay. Aynagingizni. Aynagingizni olayım, mana aynagim. Necha pul to'lagansiz endi gapiring. 114 milyon. Nima ish qilasiz? Men barda ko'rishlik qilaman. Pulni qarz olib to'laganman. Hozir necha pul qarzingiz bor? 9 ming dollar. Mana eshitibsiz. Qarab turayman gitaki.